Xalqimizning qadimiy tarixi boy madaniyati va ezgu qadriyatlarini o'zida yaqqol mujassam etgan ona tabiat va odamlar ruhiyatida yuz beradigan yasharish, yangilanish va yuksalishlarni asrlar davomida to'la namoyon qilib kelayotgan Navro'z eng ardoqli milliy bayramlarimizdan biri hisoblanadi. Ulug' alloma ajdodimiz Abu Rayhon Beruniy qadimiy xalqlardan qolgan yodgorliklar kitobida quyosh yili hisobida yilning dastlabki oyi to'g'risida so'zlab, bu oyning birinchi kuni Navro'z deydi. Navro'z azaldan xolis niyatli kishilarning sevimli ayyomi bo'lib kelgan. O'sha kunlarda hatto urush-janjallar ham to'xtagan. Gina qudratlar kechirib yuborilgan. Shohlar el ichida eng munosib kishilarni taqdirlagan. Ayrim mahbuslarning gunohidan o'tgan. Bugun Navro'z ayyomining tarixi, kelib chiqishi, tarixiy urf-odat va qadriyatlarimiz haqida folklorshunos olim Shomirza Turdimov bilan batafsil suhbatlashdik. Navro'zni avvalo belgilangani, Navro'zning yoshi hammani qiziqtiradi. Endi Navro'zni 3000 yil deydigan, 5000 yil deydigan aytgan gapini isbotlash uchun qoya toshlardagi, petroglifflardagi suratlarni, boshqa narsalarni keltiradigan kishilar ko'p. Men o'ylaymanki, Navro'z shu insoniyatning har bir insonlarning ramziy, timsoli, ota bobosi deb hisoblanuvchi momo havo odam ota bilan qanday bog'langan paydo bo'lgan bo'lsa, shunday paydo bo'lgan. Inson paydo bo'lganda avvalo kuzatgan. Kuzatgan va anglagan. Quyosh qachon chiqadi, quyosh qachon botadi, qachon tun uzun bo'ladi, qachon tun qisqaradi, qachon kun uzun bo'ladi, qachon kun qisqaradi. Va bu anglagan narsalardan tashqari yana bitta narsa borki, bu bizni qon yodimizga, qon xotiramizga o'tadigan narsa, anglatiladigan narsalar ham bor. Ya'ni ilhom bilan inson oladigan narsalar ham bor. Navro'z mana shu insonning anglab va anglatilgan bilimlarining xulosasi. Qaysi ma'noda? Avvalo kun va tun teng keladigan payt bor. Ya'ni shu payt va yilda ikki martaba qaytariladi. Bittasi ko'klamda qaytariladigani, ikkinchisi kuz teng kun tengligi deb qaytariladigan narsa. Ko'klamda qaytarilgan narsada tabiat uyg'onadi. Bunday deb qaragan paytda kuzda qaytariladigan teng kunlik, ya'ni 22 sentyabrda. Bu yerda tabiat butun barglarni tashlab uyquga ketadi. Aslida Rumiy hazratlari aytgandek, qish bu shunchaki fasl emas, yig'ilish fasli. Yoz, ya'ni ko'klam, bu sarf qilish fasli. Bular bir-biri bilan bog'liq va biri ikkinchisini tug'diradi. Biri-biri bilan xuddi masalan onasini bolasini ichida yotir onasi tarbiya qilsa bo'lar, bolasi degani kabi bir-biridan tuyg'iladigan narsa. Inson tabiatni shunday anglagan, chunki ko'rgan, kuzatgan. Shu ko'klamgi kun tun teng keladigan paytni yil boshi deb belgilagan, chunki tabiat uyg'onadigan payti bo'lgan uchun. Xususan bizda, shu bizning Turon hududida tabiat tun kun teng kun keladigan payt bu 21 martga soat tungi 2 ga to'g'ri keladi. Ja, kunni aniq aytsam, vaqtni aytaman. Taxminanda, lekin shundan keyin kun uzayadi. Kun uzayishi aslida 22 dekabrdan boshlanadi. Shu kunni xalq aytadiki 90 degan yil 3 qishning 3 oyi bor. Shu 90 da deydi to'rg'ay qadam kun uzayadi. Lekin kun ya'ni qish yoki bo'lmasa tun yalda kechasidan uzun tundan kun uzayadigan paytga o'tish 90 ni 20
oğuşudan, yani 22 dekabrdan başlanadigan bo'lsa, 21 mart 3 oy o'tgach ikkalasi teng keladi. Endi bu o'lchamni bizdagilar yoz va qish deb olgan ilgari 6 oy yoz hisoblangan, 6 oy qish hisoblangan. Uning 3 oyi ko'klam va yoz bo'lsa, 3 oyi kuz va qish hisoblangan. Endi qish degan so'z, yoz degan so'zning mohiyatida ham mana shu quyoshli kunning uzayib, ya'ni yoyilishi, quyoshning kuni yoyilishi va 22 iyunda to'xtashi eng uzun kun bo'ladi o'sha kuni. Va quyoshli kunning qisqarishi, qish bo'lishi 22 iyundan 22 sentyabrdan boshlab teng kunlikdan u yoq yana qisqarib borib 22 dekabrda aniq to'xtaydi. Bu hisob 3 ta manzil. Quyosh chiquvchi 3 manzil. Birinchisi 22 dekabr bo'ladigan bo'lsa, 21 martda teng bo'ladigan bo'lsa, 22 iyunda quyosh uzun bo'ladigan bo'lsa, chiqish nuqtalari, botish nuqtalari ham xuddi shunday, faqat sentyabrdagi holat o'zgaradi. Endi mana shu, demak, 6 nuqtani belgilab oldikmi? Shu 6 nuqtani bizning xalqimiz qorot deb atagan. Qorot, ya'ni quyoshning 6 manzili bor. Ya'ni 3 ta chiqish manzili, 3 ta botish manzili. Mana shu qorotni kuzatadigan nuqtani 7-chi nuqta bo'lgan. Va shu nuqtalarning hammasi qadimda ibodatxonalar bo'lgan. Chunki o'sha quyoshga atalgan ibodatxonalar. Bizda bugun langar degan so'zlar ko'p. Langarota, Nurota langari, Turkiston langari, vodiyda bor, boshqa. Bu quyosh botadigan joy. Quyosh langar solat tashlaydigan joy. Quyosh to'xtaydigan joy sifatida olinadi. Va shu joyning hammasi quyoshning 22 sentyabr teng kunligiga to'g'ri keladigan manzillar hisoblanadi. Quyosh chiqadigan tomonlarni o'zining alohida nomlari bo'lgan va ibodatxonalari bo'lgan. Bu degani bizning quyosh taqvimini yerdagi hisobi bo'ladi. Endi ayni paytda oy taqvimi ham bor. Oy taqvimi yulduzlar, ikkita yulduz bor. Qambar yulduz, Hulkar yulduz bor. Shu yulduzlarning oy bilan to'qnashuvini. Qambar tug'al, Hulkar tug'al deydi. Qambar tug'al yozgi 6 oylikda o'tadi, Hulkar tug'al qishki 6 oylikda o'tadi. Ya'ni bu degani oy bilan quyosh taqvimi bizning butun yilimizni, kunimizni, tunimizni, yildan hammasini isbotlaydigan payt. Shu paytda ikkita joyda bayram qilgan. Ya'ni bu bayram birinchisi yozning boshlanishi. Navruz deb belgilangan kun bu 21 mart bo'ladigan bo'lsa va qishning boshlanishi 22 sentyabr. Uni bizda somon bayram deb atalgan ilgari paytda, somon to'y deb atalgan. Buni mehrjon deb beradi ko'pincha. Lekin mana masalan olqishda turibdi. Omonlik, somonlik, hech ko'rmaylik, yomonlik. Nega omonligi to'g'ri? To'lish bilan bog'liq. Somonligi nima bo'ladi? O'sha somon qishning boshlanishi bilan bog'liq holat aytimning ichida turibdi. Va shu Navruz yil boshini bayram qilish shu kundan belgilangan va shu kundan tantana qilingan va o'ylaganki xalq, masalan, urug' ekilgan bo'lsa, Navruzdan keyin amal kirganda keyin amal kirib ko'kradigan bo'lsa, qish kuzga borib, u yana o'sgan urug' gullab, meva berib, yana urug'ga aylangan. Va shu yerda Navruz timsollari paydo bo'lgan. Navruzning timsoli bu avvalo gul, ya'ni maysa. Maysa o'sadi va kuzga borib donga aylanadi. Va maysaning muqobilida qishning o'simlik timsoli don sifatida olingan. Endi mana masalan qarang, qo'shiqda aytiladi. Boy yomg'ir yog'aloq, echki chaqaloq, boyning qizining qorni yumaloq. Endi boy kim bu yerda? Echki nima bu yerda? Boyning qizi kim? Aslida echki ko'klamning timsoli hisoblanadi. Buning muqobilida qishning timsoli bo'ri hisoblanadi. Ko'k bo'ri degan o'yin bor. Bu ko'pkari degan o'yinimiz, bu sport o'yini. Bu qishda o'ynanadigan o'yin, yozda o'ynalmaydi, ko'klamda o'ynalmaydi aslida. Xuddi shu kabi boyning qizi bu yer. Aytayaptiki,
yerge uruk ekildi, lekin yağmur yağmayaptı. Eşki çakalak, yani hali köklem toluk amalga kirgani yok. Yağngarçilik başlangani yok. Eğer yağngarçilik bulsa, uruk unadı, üsümlik usadı ve bizim muradımız hasıl buladı degen koşuk. Bu yağmur köklemde uluğuluğu koşuğunun bir ben dedi, iceberg'in uçudaki parçası, yağmur yağlak, içki çakalak, boynun kızının karnı yumalakadır. Ve mesela boy çiçek hakkındaki koşuk, bütün köklemin madhı, madhiyasiyen deyiş mümkün. Boy çiçekim boylandı, kazan tola ayrandı, ayrandıktan bir mesela kazan tola, hala yeni bir tanesi, boy çiçekini tuttular, tut yağışı astılar, kılıç bilen çaptılar, bakmal bilen yaptılar. Kim o'zi qilich bilan chopadigan, baxmal bilan yopadi. Bularning hammasi ko'klamda o'tadigan marosimning tavsifi. Chunki ko'klam kelgan paytda, Navruz paytida boychechak marosimi o'tgan. Va bu marosimda har bir xonadonga boychechak ko'rsatilgan hozirgi holatida. Tortiq olingan yilning kirayotganligi, yil boshlanayotganini ko'rsatganligi uchun qo'shiq aytgan bota bota boy çiçek uyingizga shosh tilla xudoyim o'g'il bersin otkinasi rahmatli o'tirib chiqing o'tirib chiqing qozon tovoningizni to'ldirib chiqing u hadiya bergan uy egasi buni yaxshilik olib kelganligi ko'rsatganligi uchun u hadiyalar yig'ilib bitta qozonga to'kil solingan va qozon to'ldi marosimi o'tgan u paytda qozon to'ldi degan marosim o'sha ko'klam uchun boy çiçek bo'lgan hadiyalarni yig'ilib qozonga tushganidan bo'ladigan bo'ladi. Shu yerda xalq o'yin qilgan. Bo'chachaklar o'zini gullar bilan bezab, boshqa qilib bo'chachakni foydalanishgan bo'lsa, qishlar hali do'ppini quloq qilib bo'ri shaklida urush jang bo'lgan unda deb qaragan paytda. Xo'y, oxirida bo'chachaklar yengan, qish yengilgan. Bu yerda qo'shiq bilan, bugungi kunda lapar bilan o'sha aks etgan mana qoshingni qaro dedilar, qosh qaro ukam, yor ko'rsat qoshingni bir ko'rayin jonim ukam. Tun tafsini qarang. Bittada qaldirg'ochni ko'rmading, chumonni ko'rmadingmi, tolpopikni ko'rmadingmi? Hammas bu ko'klamning bilan qishning aytishuvi. Qish aytyapti. Masalan, ko'klam o'zini tasvirlab beryapti. Va oxirida aytiladigan narsa shuki, kichkina degan qo'shig'imiz bor. Biyadan ham kichkina, tuyadan ham kichkina, biyadan oxir tarig'idan ham kichkina deyiladi. Bu qishning yo'q bo'lib ketishini, o'sha boychechak bahsida qishning yo'q bo'lib ketib, tariqqa aylanib, uyquga ketib yana qayta uyg'onishini, tabiatning uyg'onishini isbotlaydi. Bunday olib qaragan paytda mana shu qo'shiqlar, mana shu marosimlarning o'zida ko'rinib turibdiki, bizning xalqimizning tafakkur tarzida, marosimlarida bu Navruzning yılbaşının kadından keletkeni ispatlaydı. Yine bir ispat şundaki bu dostanlarga hem köçken. Bizde Guruglu eposu var, juda katta eposu. 120 ta dostan deyişadi. Variantları verseler men 500 keçe yetadi. En asasisi onun mağzıda, şu dostan sujetinin asasında turgan mifning sujetida olup tırluvchi tabiatning tabiat ifodalangan. Guruglu o'sha paytda shu ko'klam yoz timsoli bo'lgan. Quyosh o'g'li sifatida. Uning muqobilida turgan Rayhon qish timsoli sifatida. Chunki Rayhon daryodan naryoda yashaydi. Oyog'i ayri tuyoq deyiladi va butun anaqasi qishning bir yovvoyi sifatida tasvirlanadi. Ikkalasining kurashi bor. Unisini, bunisini, buisini olib ketib qolgani bor, uni olib kelgani bor. Hammasi bilan qish bilan yozning, yoz bilan qishning butun ikkalasini munosabati o'sha yerda mag'zida turibdi. Lekin u badiiy estetik holatga o'tib, butunlay xalq qahramoniga aylangan. Demak, ko'rinib turibdiki, bizning qadim eposimizda, xalq qo'shiqlarimizda, aytimlarimizda va eng asosiysi shu tabiatning uyg'onib kushga kirib aylanishi bilan bog'liq fenologik kalendarlarimizda, taqvimlarimizda hammasida aks etib turgan ekan xalqning bilimlarida. Bu Navruz bayrami, yilboshi bayrami bizda ona sutidek bizga qadimdan qadrdon bayram ekanligini ko'rsatadi. Qaysi paytda va
boshlab shu bayram sifatida nishonlanishni boshlaydi. Qaysi paytdan masalan aytadiki, har xil davrlarga bog'lash holatlari bor. Lekin eng asosiyki, masalan, buni birorta mana xuddi folklor asari kabi Alpomish qachon paydo bo'ldi, Guruli qachon paydo bo'ldi deganligini yilini ko'rsatish qiyin. Sababiki, Navruzning ham falon paytda paydo bo'ldi deb yilini ko'rsatish qiyin. Lekin shakllanish bayram sifatida qilinishi, xalq bayrami sifatida qilinishini taxmin qilish mumkin. Bu 3000 yil, 5000 yil. Mana manbalarga murojaat qilamizda, mana masalan olaylik, Beruniy manji manbasi turibdi. Mahmud Qashqariyning manbalari turibdi. Yusuf Xozhojovda, Rabg'uziyda va Alisher Navoiyda va bundan keyingi anaqalar. Eng asosiysi ki, bu manbalarda mana hammamiz masalan o'sha bugungi filologlar hammasi biladiki, Mahmud Qashqariyda qish va yoz munozarasi turibdi, bahsi. Shu qish va yoz bahsi katta bir nima deydi, xalq marosimining she'riy holatdagi anaqasi. Qish bilan yoz bahs qilib, u yerda qanday bahs qiladi? U badiiy holatdagi ko'rinishi bu. Demakki, shu badiiy holatga kelinishga kelgan narsaning marosimi bo'lgan. Demak, Mahmud Ashqariy bizdan masalan 10 asr narida yashagan bo'lsa, o'sha paytda ham mana shu Navruz yilboshi bizda asosiy xalqning bayrami ekanligini ko'rsatadi. Va demak, eng masalan yozma manbaga ishonadigan bo'lsak, agar masalan endi yozma manbadan og'zaki manbaga, masalan bizda xotiraning turi 3ta deymizda, bittasi yozma manba deymiz, yolg'on yozilgan bo'lsa ham ishonamiz, bittasi og'zaki xotira deymiz, haqiqat bo'lsa ham bu og'zaki deyiladi va eng asosiysi bizning qon yodimizdagi xotira. Qon yodidagi xotira bu genetik xotira. Genetik xotira odamni aldamaydi. Yozma xotira ham, og'zaki xotirada ham o'zgarishlar bo'lishi mumkin. Yanglish fikrlar aytilishi mumkin, lekin qon xotirani o'zgarmaydi. Chunki qon xotirada insonning o'zligi namoyon bo'ladi. Demakki, Navruz bizning qon xotiramizga o'tganligini isbotlaydigan bo'lsak, juda qadimiy ekanligini ko'rish mumkin bo'ladi. Navruz bilan bog'liq urf-odatlarimiz deydigan bo'lsak, yilning masalan hozirgi manbalarda ham yilning qanday kelishini Navruzidan irim qilinadi. Mana qiziq, masalan bizda hozir ham qo'chqor urushtiriladi, bilasizmi? Xo'roz urushtiriladi. Bu qo'chqor urushtirish, xo'roz urushtirishlar shaklan qoldi. Shaklan. Lekin aslida bular shu Navruz marosimida yilning qanday kelishini fol ko'rish uchun qilingan amallar bo'lgan qadimda. Mana Xitoy manbalari yozadi. Xitoy manbalari yozadiki, Farg'onaning odamlari qiziq ekan dedi. Ikkiga bo'linib olib dedi, bir tomoni bilan ikkinchi tomoni urushar ekan dedi. Keyin dedi, tuya urushtirar ekan, xo'roz urushtirar ekan, qo'chqor urushtirar ekan va tuya, xo'roz, qo'chqorlarning urushganiga qarab yilning qanday kelishini fol qilishar ekan dedi. Aslida u bizning boychechak marosimimizni kuzatgan. Boychechak marosimimizni kuzatgan, chunki xalq ikkiga bo'linib, bir tomon yoz tomon, bir tomon qish tomon bo'lib, u yoki ramziy jang qilgan. Va shu paytda tuya urushtirishgan, qo'chqor urushtirishgan, xo'roz urushtirishganki, ular bir tomoni yoz tomonniki, bir tomoni qish tomonni. Lekin bu urushtirishning hollarini masalan da anaqasin sirtdan kuzatgan odam mohiyatini ko'rmasdan shaklini ko'rgan. Sayyoh shaklini ko'rgan va shunday deb yozgan. Demakki, bu Xitoy manbasi bir 3000 3.5 minglik manba bo'ladigan bo'lsa, shu yerning o'zida ham Navruzning xalqimiz o'rtasida qadimdan kelayotganligini ko'rsatadigan manba sifatida olish mumkin bo'ladi. Yana bitta narsaki, bunaqa manbalar juda ko'p. Masalan, Samarqandda o'tadigan Navruz haqida. U yerda oltin qobiq degan o'yinni keltiradiki, oltin qobiq degan qobiq dedi, qobiq dedi. Aslida qobiq xuddi 10 tengiga o'xshagan yupqa oltin tangani baland shoxga nima dedi? Yog'ochga uchiga ilib o'q uzishga yoydan.
Kim ki uşenge tegisi, uşeni bir küllük Navruz'un padişahı kılışken. Ve şu başka mənbələr. Hemen. Bugün altın kabak deyken bizi dostanımızdan var halkı ortasında. Demek ki o narsalarının hemen korunup durdu ki bu irimler, bu narsalar. Kim en asasisi bizde yıl hesabı, dehqan hesabı var, çarva hesabı var. Dehqan hesabından çarva hesabının orta ikilisi ya bir hafta ya 7-8 gün farkı yok. Ve kim şu yerde mesela birinci koç çıkarır. Mesela 90 adı deyişten taşkar, kantar adı deyilen irim var, ülkem var. Şu günü yerden havru kütarladı. Yani yeri tekden ısı kütarladı. Kantar hakkında kar turmaz deyilen makalem var. Kantar ağızı kar turmaz. Yine ayırdı ki, mesela 90 hakkında turgay kadem kün uzaya deyilen bu ise, Kantar akkan dedi, karga adım kün uzayat dedi. Yani turgay adım bilen karga kadan kança buladı, kattaligi. Demek kün anca ısıp koyan paytta, yerden havur kütarladigen paytta. Şu paytta dedi, koş çıkarlad dedi. Koş çıkarlad. Mesela Navruz paytta, birinci Ramzi koş, şahını meyli, moylaşı, mesela uruglarını ekip görüp kaysı uruk şu yıl yaxşı hasıl verişini, kaysı ekin yaxşı hasıl verişini körüş ve başka mesela. En asasisi ki Navruz'un taamları var. Sumalek Navruz'un taamı yani meyse undurulup, meyse şerbetten kılınadigen taamı Sumalek deyimiz. Bunun mukabilinde kışın taamı var. Onda yorma. Ya ki bu mesela halim deyimiz. Uy, uruk yançılıp et bilen koşulup pişirilen taam. Bunlar mukabili, birbirine mukabildi. Yazın hem öz tımsalları var, özünün marasımı var, özünün ne dedi, taamı var, özünün koşuğu var, özünün irimleri var. Şunun mukabildi, kışının taamı, insanın hamması var. Yani kızılca yaşındaki kadimde kir yuvuş marasımı bugün, iki maratabı. Navruz'da birinci maratabı kir yuvulgen, köklemde. Ama bilin, marasımı kir yuvuş deyilgen de bu. Ve kız keliyetken peytiyen bir mertte marasımı kir yuvuş bugün. Hüddü bana mesela ne dedi? İnsan vefat etken de onun kirleri yuvladı ki. Hüddü çünkü o şeydi. Ya ki insan tuğulgen peytte yuvundurulup yenge keyim kidirledi ki abi. Hüddü şu ki abi. Bu epas diye mekşit edildi. Bana Guruğlu dastanı da Arap Reyhan'ın, aslında Reyhan Paşa'nın yurtiga Guruğlu birinci barda borgan paytda yangasi kir yuvishga chiqadi. Kir yuvib turgan bo'ladi. U aynan ko'klam paytida boradi o'sha paytda dostonda. Bu kir yuvmasa podshoning xotinini kir yuvishi bugungi paytda kulgulik tuyulishi mumkin. U marosimi kir yuvish edi. Uni podshoning xotini boshlab berardi. Shu narsa izi saqlanib qolgan. Demak, ko'rib turibmizki, u yilningga pok bo'lib kirish kerak. Nafaqat jism pok bo'lish kerak. Ruh ham pok bo'lish kerak. Shuncha aytadiki, kimda gina qudratingiz bo'lsa, kimda qarzingiz bo'lsa, kimda aytishingiz kerak bo'lgan so'zlaringiz bo'lsa, hammasini Navruz kirgungacha aytib oling. Shu yangi yilga xuddi onadan qayta tug'ilganday bo'lib o'ting degani bo'ladi. Xuddi shu kabi qishda ham xuddi shunday. Demak, ikki marotaba masalan tabiat bilen insan cüda uygun yaşayan kadim peydi. Mesela ösümlükler gülleydi, meyve tükedi ve yine yalangaç halatıya keledi. O dikine tabiatta kuradı yani bu seyir. Ya ki bu mesela bazı bir hayvanlar posta şeydi. Yani ilanlar, başkalar. Bu dikine o yaşının ulgayışı, bir halatdan ikinci halatıya ötken. İnsan ham özünü kudu şundayı tabi kabul kıyın. Ve çünkü mas uygun yaşayan, bugünkü okşap hemen ise araştırıp getirilgen emez. Mukaddes tamamlar adeti tamamı eğlendirilgen emez. Hazır mesela bunu da yapar ki, Kismaleyni yaz diyem, köklem diyem, kış diyem yiyor yapsız. Halimini kün tamamda yiyisiz. Aşını mukaddes tamamdan kündelik tamamı eğlendir var gemiz. Bugün hemen ise ülkemler uzgarıp kitti, buzulup kitti. Lekin kademgi adam hemen
o'rni o'rnida, joy joyida qo'ygan va shunday tushungan va tabiatga mos yashagan, u yerda ekologik buzilishlar bo'lmagan. Insonning buzilishi bo'lmagan. Shu uchun ham Navruzning biz uchun eng o'rgatadigan, bizga saboq bo'ladigan narsasi insonning o'ziga qaytishi. Agar inson o'z iziga qaytmasa, butunlay tabiat ham, jamiyat ham izdan chiqib ketishini aytadi. Neki ko'ngilda kechar, tabiatga ham ko'char degan. Neki ko'ngilda kechadi, tabiatga ham ko'chadi. Bu narsa Navruz bizga o'rgatadigan eng asosiy saboqlardan bittasi.